televiziyada gonorardan pul qiladigan rahbarlar borda ular g'irrom isha aslida guruhvozlik olib keladi u o'zini bir yigirmata o'nta odamiga rahbar bo'laolib direktor bo'la olib gonorarni bo'lishadi bir joyda o'n besh million yigirma millionga gonorar oladi ikkinchi joyda ko'rsatuvga ham nima yo'q bo'ladi ruxsat kelib ketaveradi ki ular norozilik chiqaradimi chiqaradi hammasi jurnalist hammasi rejissyor qo'ldan ish keladi ana shularga keskin kurashgan bunaqa narsalar yo'q qilish uchun videoda ko'rganingiz o'zbekiston milliy teleradiokompaniyasi tizimida 25 yil faoliyat yuritib shu dargohdan pensiyaga chiqqan sobiq rais o'rinbosari farhod ro'ziyevning gaplari bir necha yil muqaddam tasvirga olingan bu suhbat mtrkda hech qachon nashr etilmagan ntrkda ishlayotgan ijodkorlarga yaxshigina qalam haqi ajratiladi bu maoshlardan tashqari ammo iltuzga shikoyat qilgan mtrk xodimiga ko'ra original ko'rsatuvlari deyarli yo'q bo'lgan mas'ullar yuqoridagi pullarni o'zlashtirish maqsadida bir ko'rsatuvga 10 martagacha qalam haqi yozib olishlari oddiy holga aylangan bu xuddi hali dunyoga kelmagan farzandingizga nafaqa puli olishga o'xshaydi tomoshabin qachongacha siyqas chiqqan ko'rsatuvni ko'rishi kechadan qolgan taomni isitib yeyishi kerak deya yozg'iradi mtrk xodimi birgina mana shu dasturning o'zida ham ko'chirmakashlik emas to'g'ridan to'g'ri o'zbekiston yigirma to'rt kanalidan o'g'irlangan lavhani tepa qisminigina xiralatib viloyat kanalidan uzatib ortidan birov tayyorlagan materialga gonorar yozib borilgan ham o'zbekiston yigirma e to'rt kanalidan ham viloyat telekanalidan ayni ko'rsatuvning berilishida qanday naf bor mansabdorlarning bu kabi kirdikori yaqinda qashqadaryo televideniyasida o'tkazilgan moliyaviy taftish davomida aniqlangan viloyatdagi bunday nomaqbulliklarni yashirish bosh hisobchining jinoiy harakatlariga sherik bo'lib ularning bu kabi qo'pol xatolarini tuzatish uchun ntrk tizimidan yil davomida bir necha bor maxsus ishchi guruh borib hujjatlardagi kamchiliklarni to'g'rilab chiqishgan xotam toylikka qoyil qolmay iloj yo'q taftish ishining bir yoqlama ko'rilishiga manfaatlar to'qnashuvi yo'l bermayotgani yanada achinarli aslida bir necha milliard so'm talantoraj bo'lib ketgan joydan 100 million so'mga yetar yetmas kamomat o'zlashtirish aniqlangani ham hisob kitob bilan bog'liq ko'plab muammoli masalalar yopib yuborilgan degan xulosaga yetaklaydi nima hozir avvalgidek qilni qirq yuradigan mutaxassislar kammi yoki ularning ko'zi bog'liqmi tergov ishlarining yuzaki olib borilgani yetmaganidek sud surishtiruvida mansabdor j to'ychiyev faoliyatiga huquqiy baho berish o'rniga undan guvoh sifatida foydalanilayotganichi deydi eltuzga murojaat qilgan mtrk xodimi qadimda qozining oldiga ish tushib borgan kishi muammosini tezroq hal qilish uchun qoziga 40 tanga jinoyatga aloqador bo'lgan odam esa 100 tanga beribdi shu payt ishni paysalga solayotgan qozining ishdan ko'ngli to'lmagan birinchi kishi qozi janoblari qirqib qirqib gapiring desa shunda qozi shoshmang bu yerda yuz bor xotir bor degan ekan bu voqea o'tmishda bo'lgan esada sud tizimlaridagi bugungi ayrim tushunarsiz holatlar kishi dilini ranjitadi umuman bu holatni viloyat televideniyasi miqyosidagina emas balki ntrk tizimida kuzatilayotgan manzara deyish mumkin